Knoxville, sarf ilmida oxirida harfi illat bo'lgan fe'lga aytiladi. Nuqsonli tarafi oxirgi harfi illatli ekanligi. Ya'ni yo harakatda oldi fathali, uni alifga qalb qilamiz, roma bo'ldi. Bo'lib darrov fe'lni oxiri alif deb e'tiborga olinadi. Endi yo emas. Buni nuqsonli tarafi shunda. Darrov boshqa harfga aylanib ketib qoldi. Endi nahv ilmida kana va uning axovatlari, kana va uning sheriklari, kananing opa singillari degan fe'llar bor. Bu fe'llar mubtado bilan xabarga kiradi. Hozir kanani yo'q deb e'tiborga olib tursak, masalan Mahmudun alimun. Mahmud olimdir. Mubtado xabar. Endi mana shu ismi jumlaga kana kirganidan keyin kana Mahmudun aliman bo'lib buni harakati o'zgaradi. Mana aliman kana kirgan jumladagi mubtado endi kananing ismi deyiladi. Ismu kana. Xabar esa kananing xabari, xabaru kana deyiladi. Xuddi bir masalan qiz bola turmushga chiqqandan keyin familiyasi o'zgargani kabi, endi bular mubtado xabarlikdan chiqib kanaga qo'shib aytiladi. Kananing ismi, kananing xabari, falonchining ayoli, palonchiyeva, bu familiyalar o'zgarib ketadi-ku. Xuddi shunga o'xshagan. Endi kanani o'rnida muzorisi yakunu kelsa ham xuddi shunday ism xabar kerak. Yoki kun kelsa ham ism xabar kerak. Va hokazo mushtaqotlari kelsa ham, la takun bo'lib kelsa ham. Endi bizga eng qiziqarli tomoni bu fe'lni nima uchun noqs deb atalgani. Boshqachasi ham bormi deyilsa, ha, bor. Fe'l ikki qismga bo'linadi. Fe'l tom bo'ladi, noqs bo'ladi. Tom degani to'liq degani, noqs degani nuqsonli degani. Tom fe'l qanaqa bo'ladi desa, tom fe'l masalan qoma Mahmudun bo'lsa, Mahmud o'rnidan turdi. Yoki jalasa Mahmudun, Mahmud o'tirdi desak, gap tugallangan ma'noni beradi. Lekin kana Mahmudun desak, Mahmud edi yoki Mahmud bo'ldi desak, nima bo'ldi degan savol tug'iladi. Bu yerda gap tugallangan ma'noni anglatmagani uning nuqsonli ekanligiga dalolat qiladi. Uni to'ldirish uchun yana bitta ism berib, buni xabar qilamiz. Mahmud olim bo'ldi. O'qib, o'qib, savol berib, berib olim bo'ldi degani. Demak, fe'lga fa'il kerak bo'lsa, ya'ni marfusi bilan tugallangan ma'noni bersa, tom fe'l deyiladi. Agar unga ham marfu, ham mansub kerak bo'lsa, ya'ni ham ism, ham xabar kerak bo'lsa, unda noqs fe'l deyiladi. Nuqsonli joyini topib oldi-ya? Mana shu nuqsonli tomoni. Xuddi shuningdek, kanani axovatlari bor.
Kana asbaha azha zalla bata amsa ma bariha ma zala man fakka ma fati'a sara laysa. Lar ham kana'ni amalini qiladi. Kana qanday naqs fe'l, naqs fe'lning ismi, naqs fe'lning xabari degan bo'lsak, ularni ham xuddi shunday tarkib qilamiz.